endi biz siz bilan apelsinlarni o'rganamiz to'g'rog'i apelsin mevasi orqali bozordagi talab chizig'ini hisoblashga harakat qilamiz demak bizda apelsin mevasining bozori mavjud odatda bilamiz bozorda yuzlab minglab hattoki millionlab xaridorlar mavjud lekin keling biz sodda taxmindan foydalanamiz demak bizning apelsin bozorimizda faqatgina ikkita xaridor mavjud bu esa bizga talab chizig'ini soddalashtirilgan holatda o'rganishga yordam beradi demak mana bu yerda bizda ikkita xaridor mavjud ularning keling yakka talab chiziqlarini o'rganib chiqamiz birinchi xaridorning talab chizig'i mana bu yerda demak ushbu xaridor apelsinning narxi tushishi bilan ko'proq meva iste'mol qilishga harakat qiladi mana bu yerni keling ko'zdan kechiramiz narx qancha ekan demak 1 2 3 4 5 demak apelsinning narxi besh bo'lganda keling pul birligini yozib olamiz yevro bo'la qolsin demak apelsinning narxi besh yevro bo'lganida ushbu xaridor hech qanday apelsin iste'mol qilmaydi mana bu yerda apelsinning narxi uch yevro bo'lganida esa u faqatgina bir dona apelsin iste'mol qiladi mana bu yerda esa ya'ni apelsinning narxi bir yevro bo'lganida u ikki dona apelsinni iste'mol qiladi keling endi ikkinchi xaridorning talab chizig'ini o'rganamiz xo'sh mana bu yerda apelsinning narxi 1 2 3 4 5 6 7 yevro bo'lganida ushbu xaridor hech qanday apelsin iste'mol qilmaydi mana bu yerda uning ya'ni apelsinning narxi 6 yevro bo'lganida u faqatgina 6 emas 5 yevro ekan demak 5 yevro bo'lganida 2 dona apelsinni iste'mol qiladi mana bu yerda esa ya'ni apelsinning narxi endi 3 yevro bo'lganida ushbu xaridor endi 3, 4, 5. demak 5 dona apelsin iste'mol qiladi endi mana bu holatda esa apelsinning narxi 1 yevro ushbu xaridorning iste'mol qilmoqchi bo'lgan soni demak 6, 7, 8 dona apelsin endi mana shu yakka talab chiziqlari orqali biz bozordagi umumiy talab chizig'ini topib olishimiz mumkin keling siz bilan harakat qilib ko'ramiz demak mana shu ikki xaridorning talab chiziqlarini qo'shib olib bozordagi umumiy talab chizig'ini hosil qilamiz demak bizdagi eng baland narx bu 7 yevro edi demak 7 yevroni topib olamiz 1 2 3 4 5 6 7 yevro mana bu yerda ekan demak 7 yevro bo'lganida hech kim apelsin talab qilmaydi keling buni ifodalab olamiz endi esa apelsinning narxi 5 yevro bo'lganida esa demak mana bu yerda 5 yevro 5 yevro bo'lganida ikkinchi xaridor ikki dona apelsin iste'mol qiladi birinchi xaridor esa hech qanday apelsin yemaydi demak bozordagi umumiy talab mana bu yerda ekan keling uni belgilab olamiz endi apelsinning narxini yana tushirib talabni topib olamiz endi keling bu ushbu holatda bozordagi apelsinning narxi 3 yevro bo'la qolsin 3 yevro bo'lganida ikkinchi xaridor 5 dona apelsin iste'mol qiladi birinchi xaridor esa demak 1 dona demak umumiy bozordagi apelsinga bo'lgan talab 5 ga 1 ni qo'shganimizdagi holat 6 ga teng demak 1 2 3 4 5 6. narximiz esa 3 yevroni tashkil qilgan edi demak mana bu yerda taxminan qilib olsak bo'ladi endi keling narx bir yevro bo'la qolsin demak bir yevro bo'lganida ikkinchi xaridor sakkiz dona apelsin iste'mol qiladi birinchi xaridor esa ikki dona apelsin iste'mol qiladi demak bozordagi umumiy talab bizda o'n dona apelsinga teng keling mana bularni yozib olamiz ikki uch to'rt besh olti endi o'n raqamini topib olamiz yetti sakkiz to'qqiz o'n mana bu yerda demak apelsinning narxi bir dollar bir bol, yevro bo'lgan yani, holatda talab ya'ni bozordagi umumiy talab o'nta apelsinga -e teng demak biz yakka talab chiziqlarini qo'shib olib bozordagi umumiy talab chizig'ini topib oldik keling endi ushbu talab chizig'ini ko'rinishi uchun chizib olamiz demak mana bu yerda va uning oxirgi holati mana bu yerda u albatta pastga og'igan holatda bo'ladi demak bu bozordagi talab chizig'i demak bozorning talab chizig'i u ham pastga og'igan bo'ladi chunki bozordagi xaridorlar apelsinning narxi tushishi bilan ko'proq talab qilishadi demak biz yakka xaridorlarning talab chiziqlarini qo'shib olib umumiy bozordagi talabni topishga muvaffaq bo'ldik